35. dersimizde mavzu harakatni grafik ravishda tasvirlash mavzusidamiz. Yani grafik deganda hamma tushunadi o'zi, ya'ni chizma bilan tasvirlaymiz. Ya'ni misol uchun vaqtning masofaga bog'liqlik grafigi, vaqtning tezlikka bog'liqlik grafigi va hokazo shunga o'xshash kattaliklar bilan bog'langan o'zaro grafiklarni ko'rib chiqamiz. Demak, uni biz asosan shu misol yechish davomida birma-bir ko'rib borsak, tushunib boraveramiz. Demak, e'tiborimizni misolga qaratamiz. Xo'p, demak, birinchi savolimizda qaranglar. Rasmda bola bosib o'tgan yo'lining vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan deyilyapti. Bolaning, xo'p, qaranglar, 1 sekund va 5 sekund vaqt oralig'ida bosib o'tgan yo'lini aniqlang deyilyapti. Bolani 5 sekund deyilganda 25 metr masofa bosib o'tgan deb degan javobni tanlagan bo'lardim. Lekin bu mana bu vaqtdan mana bu vaqt oralig'idagi masofani so'rayapti. Unda qaysi masofa to'g'ri keladi? Mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa to'g'ri keladi. Bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa nechiga teng? Albatta 25 minus 5 ga teng. Demak, 25 dan 5 ni ayirsam 20 metr masofa bosgan ekan u bola. Demak, bu esa B javobda keltirilgan. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Ya'ni bu yerdan bu yergacha 5 metr, 10 metr, 15 metr, 20 metr masofa bosgan shu. Xo'p, demak, qaranglar, ikkinchi savolimizda rasmda velosipedchi o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanish grafiki keltirilgan deyapti. U deyapti, 2 sekunddan 4 sekundgacha vaqt oralig'ida o'tgan yo'lni aniqlang. Xo'p, qaranglar, mana bu 2 sekund vaqt ichida T ko'rib turibsizlar, mana bu T o'q, ya'ni vaqt o'qi. Mana shunda u 6 metrli 6 metr, ya'ni koordinata boshi x0 deymiz u, ana shu nuqtada bu 6 metrda turgan ekan, 6 da. Ha, endi u 4-sekundda esa x ga keldi, u qanchaga keldi? X teng. Hop, mana bunday olib boramiz deb boshlasak 12 ga ketdi. Demak, buning qancha yo'l bosib o'tganini aniqlash uchun nima qilaman? Koordinata oxiridan koordinata boshini ayirib qo'yaman, ya'ni 12 dan ayirib qo'yaman 6 ni. Shunda uning ana shu 2 bilan 4 sekund vaqt oralig'ida bosib o'tgan yo'li kelib chiqadi. Demak, 6 metr masofa bosgan ekan. Bu esa D javobda keltirilgan. 3-chi savolimizda qaranglar. Rasmda bola bosib o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanish grafiki keltirilgan. Bolaning 3 sekund va 5 sekund oralig'idagi tezligini aniqlang deyilyapti. E'tibor beringlar, tezligini. Endi 3 sekund bilan 5 sekund vaqt oralig'ida qancha vaqt bor? 3 bilan 5 ni orasida. Uni aniqlash uchun nima qilaman? T ni T2 vaqtdan ayirib qo'yaman. T1 vaqtni. Demak, qancha vaqt bor ekan? Xo'p, 5 dan 3 ketsa, demak 2 sekund vaqt bor ekan u bolaning. Mana shu bola bo'lsa bola dedim, bola haqidan bola. Xo'p, 2 sekund vaqt harakatlangan ekan. Endi u qancha yo'l bosib o'tgan shu 2 sekund ichida? Qaranglar. Mana 3 da deb borganimizda 15 da turgan ekan uning koordinata boshi, teng ekan 15 da. Uning 5-sida esa koordinata oxiri 25 da turibdi ekan. Demak, x 25 da ekan. Endi buni bosib o'tgan yo'lini aniqlash uchun nima qilardim? Koordinata oxiridan boshini ayirib qo'yardim. Demak, 25 dan 15 ketsa nechi qoladi? 10 qoladi. Demak, 10 metr masofa bosgan bola. Ha, endi uning tezligini topish uchun nima qilaman? Bosib o'tgan yo'lini unga ketgan vaqtga bo'laman. Demak, bosib o'tgan yo'l nechi? 10. Vaqt qancha? 2. 12 ga bo'lsam 5. Demak, 5 metr sekund tezlik bilan harakatlangan ekan u. Bu esa C javobda keltirilgan. 4-chi savolimizda qaranglar. Keltirilgan grafikdan foydalanib, OX o'qi bo'ylab harakat qilayotgan moddiy nuqtaning deyapti. 5 sekundda bosib o'tgan yo'lini aniqlang deyapti. Qaranglar. Mana bu yerda bunday chiziq bor, ko'rinmay qolgan bu yerda, ko'rinmay ham ketib qo'yishdi. Xo'p, endi qaranglar, harakat boshlangandan qayerda, mana shu yerdan boshlangan shekil grafikda. Xo'p, qaranglar. 5 sekund vaqt mana bu yergacha ekan-a. Qaranglar, u qancha yo'l bosgan? Dey chiqqanda, qaranglar, yo'li 0 dan 15 metrgacha chiqqan birinchi navbatda. Birinchi holati. Demak, S1 teng 15 ga. 15 metr masofa bosgan u yoqqa qarab. Ha, endi nima qilgan? Pastga qarab, yana orqaga qarab, yana 15 metr tushyapti mana bu yerga. Mana bu yo'lni o'lchayapmiz-da, mana bizga yo'l kerak-ku. 15 metr yuqoriga chiqqan, 15 metr pastga tushgan. Demak, S2 15 metr pastga tushgan endi. Ha, endi qaranglar, 15 metr pastga tushgandan keyin yana orqaga qarab yurgan, qancha yurgan mana? Mana bunday kelganda 10 metr masofa bosgan, yana orqaga qarab mana 10 metr. Demak, S3 10 metr bosgan.
Endi 10 metre kelganda yana orqa yoqqa qarab yana bu yoqqa kelyapti. Mana bu yerga kelguncha qani yana qancha bosgan? 10 dan 0 ga tushgan. Demak, qancha masofa bosgan? U metrda aniqlayapti. Minus plusini qo'yinglar bu yerda. Biz uni bosib o'tgan yo'li kerak bizga. Ko'chishi yo boshqa narsa kerak emas. Demak, bu holatda bu yoqdan bu yerga chekaguncha ham qancha yurgan? 10 metr masofa yurgan. Demak, S4 10 metr ekan. Natijada bizga nima kerak? Umumiy bosib o'tgan yo'li kerak. Demak, S umumiy nimaga teng bo'ladi? Barchasining yig'indisiga teng bo'ladi. Buni bunga qo'ysa 30, buni qo'ysa 40, buni qo'ysa 50. Demak, 50 metr masofa bosgan ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 5-savolimizni qaranglar. Rasmda jism koordinatasining deyapti. Vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan deyapti. Jism necha sekund davomida harakatda bo'ldi? E'tibor beringlar, harakatda bo'lgan deyilgan. Harakatda bo'lgan. U yerda katta gap ketyapti. Sabab endi siz shunday qaraysizda grafikka, bunday chiqqan, bunday yurgan va bunday tushgan. Natija necha sekund? 4 sekund vaqt harakatlangan deb o'ylaysiz. Aslida unday emas-da. Endi qaranglar, harakatlangan deyilgan gap shu yerda ketyapti-da. U mana bu yerga e'tibor bersangiz, mana bu qismida, mana bu grafikning nima bo'lyapti? Vaqt ketyapti, faqatgina vaqt ketaveryapti-da, lekin yo mana bu bosib o'tgan yo'li yo ortmayapti yo kamaymayapti. Bu nimani bildiradi? U jism mana bu yerdagi minus 1 metr masofadan u plus 2 metr masofaga chiqqanda, masofa bosganda, ya'ni u yerga chiqib turib nima qilgan? Turgan u. Qancha vaqt turgan? Mana 1 sekund, 2 sekund. 2 sekund vaqtini nezashtirib ketkizgan. Ya'ni 2 sekund turganda, yana yurgis kelib ketganda, yana bu yoqqa qarab ozgina yurib kelib, mana bu yerga kelib qo'ygan. Natijada qancha harakatlangan? Jami 4 sekund vaqt ketgan bo'lsa, mana bu o'rtadagi 2 sekundini olib tashlasak, u 2 sekund harakatlangan xolos u. Ya'ni 2 sekund turgan u bir joyda. Demak, T harakatlanish vaqti demak 2 sekund ekan. Bunday deyilgan javob esa E javobda keltirilgan. Demak, 6-savolimizda rasmdagi grafikdan foydalanib deyapti, jismning harakat tezligini aniqlang. Va tezlikni topish uchun nima qilardik? Ketgan masofani unga sarf bosib o'tgan masofani unga ketgan vaqtga nisbati edi. Endi e'tibor beringlar grafikka. Grafik harakat mana bu 0 nuqtadan boshlanmayapti. Mana bu 40 bo'lsa 50 dan boshlanyapti harakat. 50 dan boshlab to 100 metrgacha chiqyapti maksimal holatda. Demak, qaranglar. U mana bu 0 sekund, mana bu yer albatta hop 2 sekundga to'g'ri keladi. Mana bu 2, mana bu 6, mana bu esa hop 10 ga to'g'ri keladi. Endi qaranglar, shu holatda 2 xohlasangiz 2 ni olaylik, xohlasangiz 4 sekund olaylik. Mana vaqt 4 sekundligini olaylik mana bu yerda. Demak, T vaqtni biz 4 sekundlarga, chunki tek harakat bo'lganda bu 4 sekundini oldik vaqtni. Unga mos keladigan metrni olamiz mana bunday chiqamiz, 4 ta bunday chiqib turib, bunday burilamiz. Qancha to'g'ri kelyapti? Mana bu 60 dan keyin 50, to'g'rimi mana bu yer? Mana bu 60 dan 50 deymana 70, kechirasizlar. 70. Demak, endi 70 metrni olib ketaysam xato gap bo'ladi. Chunki harakat mana bu 40 bo'lsa 50 dan boshlangan o'zi harakat. Demak, 50 dan boshlangan bo'lsa 50 dan 60 gacha 10, undan keyin mana bu yergacha yana 10. Natijada necha metr? 20 metr masofa bosgan. Demak, 4 sekund vaqtcha, demak, S 20 metr masofa bosgan 4 sekundda. Demak, o'rni-o'rniga olib kelib qo'yamiz endi. 20 taqsim 4. 20 ni 4 ga bo'lsa 5 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanayotgan ekan bu jism. Bu esa D javobda keltirilgan. Demak, qaranglar, rasmda 3 ta moddiy nuqtaning bosib o'tgan yo'lining sarflangan vaqtga bog'lanish grafigi berilgan. Qaysi moddiy nuqtaning tezligi eng katta deyiladi? Xo'p, mana bu yer ko'rinmay qoldi. Mana bunday chizmasi bo'lgan, mana bu yerda 3 bor ekan, mana bunday va mana bunday ekan. Endi qaranglar, o'zi tezlik nimaga teng? Bosib o'tilgan yo'lning unga ketgan vaqtga nisbati. Qaranglar endi. Tezlik vaqtga teskari proporsional, to'g'rimi? Vaqt qancha kam bo'lsa, u tezlik katta bo'ladi. Endi qaranglar. Mana bu 3-chi holatdagi yo'lni bosish uchun qancha juda ham qisqa vaqt ketganda, mana bu yerda masalan 1 sekund ketgan desam, mana bu uchun esa 2 sekund ketgan, mana bu uchun esa 3 sekund vaqt ketgan. Nima natijada? Eng kam vaqt 3 sekundga ketgan. Mana bu 3 sekund deymana, mana bu 3-uchisiga. Eng kam vaqt qisqa vaqt ichida eng katta masofani bosib o'tgan u.
Demek nima qila olaman bu yerda? Eng kattasi albatta 3-chi deb ayta olaman bu yerda. Demek bu A javob bo'lar ekan. Bizning savolimiz ham xuddi shunday. Mana chizmada 3ta moddiy nuqtaning harakat grafigi berilgan deyapti. Ularning tezliklari haqida nima deyish mumkin? A tezlik nimaga teng dedim? Bosib o'tilgan yo'lning sarflangan vaqtga nisbati. Demek vaqt qancha kam bo'lsa, uning tezligi shuncha katta bo'ladi, chunki teskari proporsional. Demek qaranglar, bu yerda. Hop, mana qaranglar. Misol uchun, birinchisi mana bu ekan 1. 1 da qaranglar, ham tepadan boshlanyapti. Mana bu yerdan bu yergacha bo'lyapti, juda ham katta vaqt sarflayapti qaranglar. Mashincha vaqt ketyapti. Misol uchun, mana bu yerda 10 sekund desam, 10 sekund vaqt ichida juda ham qisqa masofa bosib o'tyapti. Ya'ni mana bu yernigina bosib o'tyapti xolos, mana bu yerni. Nima bo'lgani bu? Uning tezligi eng kichkinasi deganida bu. Eng kichkina tezlik degani. Demak, nima deya olaman bu yerda? Eng kichkina tezlik V 1 ga teng deya olaman. Demak, V 1 eng kichkinasi. Endi V 2 ga o'tdik qaranglar, mana 2 ga. 2 ga e'tibor bersangiz, bu yerda deyarli vaqt bilan mana bu bosib o'tilgan yo'l deyarli bir xilda ketyapti. Endi buni 3-chi bilan solishtirib ko'rishim kerak. Qaranglar, 3-chi bilan solishtiradigan bo'lsam, qaranglar. 3-chi, qaranglar, e'tibor bersalaring, misol uchun mana bu yerni 1 sekund desam, 1 sekund vaqt kechki yo'lga chiqyapti-da, lekin o'shancha masofani bosib o'tyapti-da bu. 1 sekund vaqt kechki yo'lga chiqqan, lekin bosib o'tgan yo'li bir xil uni. Mana bu 0 dan mana bu yergacha, ham mana bu 2-chidan ko'ra 1 sekund yo'l kechroq yo'lga chiqyapti, kamroq vaqt ichida. Ham bir xil yo'l masofa bosib qo'yapti o'sha vaqt ichida. Demak, nima deya olaman bu yerda? Eng katta tezlik 3-chiga to'g'ri kelar ekan. Demak, mana bu yerda V2 turar ekan va eng kattasi V3 turadi deb ayta olaman. Bunday deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan ekan. 9-chi savolimizda quyidagi grafikdan foydalanib jismning harakat tezligini aniqlang. O'zi qaranglar, tezlik nimaga teng? Bosib o'tilgan yo'lning vaqtga nisbati. Endi qaranglar, grafik berilyapti, mana 30 gradus berilyapti. Mana bu nimaga to'g'ri keladi? Mana bu tomonga mos bo'lgan S ga to'g'ri keladi. Mana bu yer S, mana bu yer esa T ga to'g'ri keladi. Mana bu yer T. Endi e'tibor bersangiz, mana bu yer to'g'ri burchakli uchburchak bo'lib qoldi. To'g'ri burchakli uchburchakka ko'ra shunday qoida bordiki, S ning T ga nisbati S ning qarshisidagi burchagini tanginisini beradi. Demak, tanginis 30 gradusga teng degani bu. Demak, mana bu narsa nimaga teng? Tezlikka teng, mana ko'rib turibmiz. Demak, o'rniga V ni olib kelib qo'yamiz. Shunda V teng tanginis 30 gradusga. Tanginis 30 gradusga nechiga teng? Hop, sinus 1/2 ga teng, kosinus esa ildizasi 3/2 ga teng. Bu degani 1/ildizasi 3 ga teng degani, yoki bo'lmasam ildizasi 3 ga ko'paytirib yuborsak surat mahrajni ildizasi 3/3 ga teng degani. Bunday deyilgan javob esa mana B javobga keltirilgan. 10-chi savolimizga qaranglar. Grafikdan foydalanib jismning harakat boshlangandan 4 sekund o'tgan paytdagi tezligini toping. Hop, qaranglar, 4 sekund o'tgan paytda mana bu yerda 4 sekund. Endi e'tibor bersangiz, mana bu tezlik o'qida, mana bu tezlik o'qdi. Demak, bu nima qarasangiz 10 metr sekund tezlikda bir xil tezlik harakatlangan asosiy mana chiziq turibdi. Demak, bu 5 sekundda ham o'sha tezlikda harakatlangan. Demak, nima bo'lyapti? 10 sekundda 10 metr sekund tezlikda harakatlangan u 4 sekund vaqt ichida. Demak, bu qanaqa tezlik? O'zgarmas tezlikda harakatlangan va konstanta tezlik. Ya'ni o'zgarmas harakat ekan. Demak, bu yerda 10 degan javobni tanlashimiz kerak bo'ladi. Hop, demak, 11-chi savolimizga qaranglar. Rasmda jismning harakat grafigi ko'rsatilgan deyapti. Grafikning qaysi qismida jismning tezligi eng katta bo'ladi? Yana o'sha gap. Tezlik nimaga bosib o'tilgan yo'lning vaqtga nisbati. Hop, endi bosib o'tilgan yo'l S bo'ladigan bo'lsa, S ga to'g'ri proporsional, vaqt kelsa teskari proporsional tezlik. Endi bu yerda eng kam vaqt sarflab turib, eng katta ko'p masofa bosgan nuqta qaysi bo'ladi? Mana bu bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun, mana bu yerni 1 sekund desam, u 1 sekund vaqt ichida 20 metr masofa bosgan. Ha, mana bu yerda 3 sekundga o'tganimizda ham nima? O'sha 20 da turibdi mana masofa. Bu yerga qarab ketyapti. Faqat vaqt ketyapti-da, nima bo'lmayapti? Yo'l ochmayapti. Yo'l ochmadi degani nima degani? Bu jim turgan 3 sekundgacha, 3-chi sekundgacha. Undan keyin yana bir harakatdan qo'ygisi kelganda ozgina mana bu yerga chiqib turib, yana teskarisiga qarab pastga qarab tushib ketgan bo'ji bu. Demak, nima bo'ladi bu yerda? Birinchi nuqtada eng katta tezlikka erishib,
20 metr masofani bosib o'tgan va 1 sekund vaqt ichida. Demak, bu yerda 1 degan javobni tanlaymiz. Bu esa C'da keltirilgan. Xo'p, demak 12-savolimizda qaysi grafik jism o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanishini ifodalashi mumkin? E'tibor beringlar, bu yerda jismning bosib o'tgan yo'li, bu yerda koordinatalar bo'lmayapti-da, bosib o'tgan yo'li. Xo'p, endi mana bu yerda hech qachon yo'l minus, ya'ni pastdan 0 dan pastdan boshlanmaydi-da yo'l. Doim yo 0 dan boshlanishi kerak bo'ladi, yoki bo'lmasam 0 dan teparoq nuqtadan boshlanishi kerak bo'ladi. Misol uchun 0 nuqtadan boshlanadi. Asosan o'zi harakat boshlanganda, misol uchun mana bu yerda bitta jism turgan bo'lsa, uning harakati albatta boshlanmagan holatda bosib o'tgan yo'li 0 ga teng bo'ladi. Va u harakatlanganidan keyin, u boshlangandan keyin, u harakati misol uchun mana bu yerga kelsa, qandaydir bitta S2 masofani bosib o'tgan bo'ladi, ya'ni qanchadir masofa. Ha, endi mana bu yerda unda mana bu g'ir teskarisi bo'lyapti, hech qachon bunaqangi harakat bo'lmaydi, ya'ni 0 dan pastdan hisoblanmaydi hech qachon. Demak, bu bosib o'tilgan yo'l haqida, koordinatalar haqida gap ketmayapti-da bu yerda, bosib o'tilgan yo'l haqida gap ketyapti. Xo'p, endi ikkinchi holatda. Xo'p, harakatlanyapti jism 0 dan. Chiqyapti mana bu yergacha, to'g'ri harakatlanyapti, to'g'ri. Bir vaqt ham ketyapti, masofa ham ortib boryapti. Lekin birdaniga mana bu yerga kelyapti. Uni bosib o'tgan yo'l kamayib ketyapti, lekin vaqt ketyapti. Bu nima bo'lmaydi? O'sha jismning vaqtga bog'langan yo'l bilan vaqtga bog'langan grafigiga to'g'ri kelmaydi bu ham. Agar mana shu yerda to'xtatib qo'yib, mana bu tomonni chizmaganda ham, mana bu ikkini ham olsak bo'laverardi. Bu bosib o'tilgan yo'lda bu yerda S, ya'ni mana bu koordinata emasda, bu x0, y0, misol uchun x0 nuqtadan x2 nuqtaga o'tdi, boshqa bo'ldi degan narsa emas bu yerda. Faqatgina bu yerda asosiy qiymatlar ishlaydi. Demak, bu ham olinmaydi. Xo'p, endi 3-chisida, 3-chisi to'g'ri, lekin mana qaranglar. 0 dan boshlanyaptida harakat, o'sha jism misol uchun bitta harakatlanishni boshlanishdan oldin albatta 0 masofadan boshlanadi. Bir joyda turgan bo'lsam, men misol uchun hech qancha yo'l bosganman, misol nima yo'l bosganman, demak meni bosib o'tgan yo'lim 0 ga teng. Endi qanchadir vaqt harakatlanishni boshladimda, vaqtim ham ketyapti, yo'lim ham yuryapman, demak qanchadir masofa bosib ham boryapman. Bosib boryapmanda mana bu yerga kelgan vaqtimda o'z-o'zimdan charchadimda o'tirib oldim. Nima bo'lyapti? O'tiribman, vaqt har doimgidek o'taveradi u vaqt. Hech qachon vaqtni to'xtatib turmaydi-ku. Vaqt ketaveradi, mana vaqt ketyapti-da, mana vaqt ketyapti. Lekin nima bo'lyapti? Mana bu yuqoriga qarab yo'l yurmayapman men. Yo'l mana bu tomonda ifodalaydi-ku, vaqt esa pastda ifodalaydi. Demak, qaranglar, vaqt ketaveryapti-da, lekin yurmayapman. U qancha bo'lsa ketavergan. O'tiribman, xullas qaytib turmayapman-da. Faqatgina mana shu yerdan shu yergacha yuribman-da, to'xtabman, shu bilan qaytib yurmayapman. Demak, mana shu uchni ifodalash mumkin. Xo'p, 4 ta ifodalar bo'lmaydi. Mana buni ifodalamagan, buni nima ifodalar bo'lmaydi buni holatini. Demak, bu yerda 3-chini shu jismning o'tgan yo'lining vaqtga bog'lanish grafigiga to'g'ri keladi deb ifodalaymiz. Demak, C javob bo'lar ekan. Xo'p, demak 13-savolimizni qaranglar. Chizmadan foydalangan holda jismning harakat tenglamasini tuzing deyapti. Ko'rib turibmizki, bu tekis harakat bu. Demak, x to'rt chiziqda x harakatda harakat tenglamasi formulasi quyidagicha: x0 plus v ko'paygan t ga teng edi. Endi qaranglar, x0 nuqta qaysi nuqta bo'ladi? Mana bu nuqta bo'ladi. Mana ko'rib turibmiz, grafik mana shu yerdan boshlanyapti chizmasi. Demak, bu yerda x0 20 ga teng. Demak, x teng 20 plus endi v ni topishimiz kerak. V ni qanday topamiz? Mana bu formuladan foydalanib topamiz. V teng s taqsim t degan formuladan. Endi qaranglar, T qanchaga teng? Harakat boshlangandan 20 dan 40 ga metr masofaga o'tguncha u qancha vaqt sarflagan? Mana bu yerdagi vaqtni sarflagan, ponli 4 sekundni. A qancha metr masofa bo'lyapti u? 20 dan 40 gacha bo'lganini bosib o'tadi. Chunki 0 dan turib masofani bosishni boshlamayapti-ku. Demak, bu yerda harakat tenglamasining x masofa bosib o'tgan yo'lni aniqlash uchun nima qilaman? X koordinatadan x0 koordinatani ayirib qo'yaman va mahrajda 4 sekund. Demak, tenglik x'imiz 40 ga, unimiz 20 ga teng, ayirsak 20 ga teng, 20 ni 4 ga bo'lsak 5 ga teng. Demak, 5 metr sekund tezlikda harakatlangan ekan. Demak, 5 t degan holatni qo'yib qo'yamiz, ya'ni mana bu v ning o'rniga 5 ni qo'ydik. Demak, o'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, javobimiz qaysinga to'g'ri keladi? Endi bu yerda
Hop, e'tibor bersak hech qaysida to'g'ri kelmaydi. Mana bu 5 biya to'g'ri kelsa, mana bu to'g'ri kelmaydi. Mana bu 20 to'g'ri kelsa, bu to'g'ri kelmayapti. Bu to'g'ri kelsa, bu to'g'ri kelmayapti. Demak, natijada nima javobni tanlaymiz? Mana T, J, Y, ya'ni to'g'ri javob yo'q deyilgan javobni tanlaymiz. Hop, 14-savolimizda rasmdagi shtrixlangan yuza nimani ifodalaydi? Qaranglar, bu tezlik o'qiyotgan. Mana bu esa vaqt o'qi. Endi e'tibor bersangiz, tezlik bir xilda ketavergan, ya'ni o'zgarmaychan tezlikda harakatlangan, to'g'ri chiziqdek harakatda harakatlangan. Ha, endi tezlik bilan vaqtga bog'langan holatda nimani ifodalaydi shtrix? Albatta, uning bosib o'tgan yo'lni ifodalaydi. Demak, V ko'paygan T'ga ko'ra bosib o'tilgan yo'l deyilgan javobni tanlaymiz. Demak, A javobda tezlikning o'zgarishini xato, tezlanishni umuman xato, koordinatani xato, D javobda o'tilgan yo'lni, demak, bu yerda D javob bo'lar ekan. Hop, qaranglar, 15-savolimizda chizmadan keltirilgan tezlik grafikidan foydalanib deyapti. X o'q bo'ylab harakatlanayotgan jismning harakat tenglamasini tuzing deyapti. Boshlang'ich koordinatamiz -10 deyapti. Demak, X 0, koordinatamiz -10 metrga teng ekan. Hop, endi o'zi koordinatamizni formulasi qanday edi? Tenglamamiz X 0 plus V ko'paygan T ga teng edi. Endi qaranglar, tezlik qanchaga teng? Ko'rib turibmizki, 4 ga teng tezlik. Demak, nima qilamiz? O'rniga o'p kelib qo'ysak bo'ldi. X 0 ning o'rniga mana -10 ni, -10 plus V ning o'rniga mana o'zgarmas tezlik 4 ga teng ekan. 4 ni qo'yamiz, demak 4T. Mana shunday ko'rinishda javob eng to'g'ri javob bo'ladi aziz o'quvchilar. Bunday deyilgan javob esa ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan. 16-savolimizda qaranglar. Magnitofon o'ragichi deyapti. 3 metr sekund tezlik bilan, hop, 3 sekundda tasmasini o'rab bo'ladi deyapti. Agar o'ragichning boshlang'ich radiusi 1 cm va oxirgi radiusi 5 cm bo'lsa, deya tasmaning qalinligi qanday deyilyapti? Hop, endi bilasizlarki, misol uchun birinchi holatda u tasma bo'mbo'sh bo'lgan holatda mana bu o'ragichi mana shu yerdan bu yergacha bo'lgani 1 cm ga teng bo'lgan. Ha, endi ustiga tasma o'ralgandan keyin mana shuncha qalinlikda bo'lganda u mana shu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa endi 5 cm bo'lib qolgan jami. Shunda mana bu yerlar nimaga tasmalarga to'lgan, ya'ni ana shu. Endi bizdan so'rayapti, ana shu tasmaning qalinligi, bir donasining qalinligi qancha suni so'rayapti. Ha, uni topish uchun nima qilaman, qaranglar. Tasmaning, misolchi mana shuni tasma tasavvur qilaylik, endi qalinlik tomonini mana qalinlik ichki endi to'g'ri chizmada qalinroq ko'rinishi mumkin, mana shunday ketgan narsa bo'ladi. Mana shuni yuzasini topishim uchun nima qilaman? Ash qalinligini yuzasini topishim uchun. Mana shu tasmaning uzunligini mana shuni mana bu yerda kichkinagina qalinligi bo'lgan D ga ko'paytiramanmi uni qalinligiga? Demak, S tasmaning yuzi teng ekan. Hop, ana shuning qalinligining uning uzunligi ko'paytmasiga teng. Ha, endi yana undan tashqari narsa uning uzunligi nimaga teng? Qaranglar, mana uning tezligining bosib uchishga o'sha ketgan vaqtiga ko'paytmasiga teng, ya'ni formula bor edi-ku. Bosib o'tilgan yo'lning mana bu tezlikning unga ketgan vaqtga ko'paytmasi bosib o'tilgan yo'lni beradi. Demak, biz formulani o'zgartirishimiz mumkin bu yerda. D teng V ko'paygan T deb. Shunda mana bu yuza bu, e'tibor beringlar, bu masofa emas, bosib o'tilgan. Demak, mana shunga teng bo'ldi. Endi shunday narsa bordiki, fizikada halqaning yuzasini topish formulasi bor. Mana bu halqa o'p qolyapti-ku. U formula nimaga teng edi? S halqaning yuzasi teng edi. Hop, P ko'paygan qavs ichida radiuslar kvadratlarining ayirmasiga teng edi. Ya'ni R 2 ning kvadratdan ayiraman, R 1 ning kvadratini. Mana shu formula bor edi. Hop, demak endi mana bu halqaning yuzasini tasmaning yuzasiga tenglab olsak, tenglab yuborsak bo'laveradi, chunki ikkalovi bir xil yuzaga teng. Demak, D ko'paygan V ko'paygan T teng bo'lib qoladiki, P qavs ichida R2 ning kvadrati minus R1 ning kvadratiga teng. Bu yerdan D ni topaman, demak D teng P qavs ning ichida R2 kvadrat minus R1 kvadrat taqsim V ko'paygan T ga teng. Hop, demak endi qaranglar, javobimizda millimetrda so'rayapti. Demak, nima qilamiz? Barchasini millimetrga o'tkazib olganimiz ma'qul.
Pini 3 deb olinglar dedi mana shartimizda. Demak 3 qo'ydim. R2'nin o'rniga ya'ni 5 cm'ni mm'ga tushishini nima qilaman? 10 ga ko'paytiraman. Demak 50 ga bo'lib qoladi. Hop, 50'nin kvadrati endi. Minus bu esa 10 bo'lib qoladi, 10'nin kvadrati. Mahrajda esa vaqtligicha kelaveradi, ya'ni 30 sekundligicha. Faqatgina mana 3 metr sekund turdi-yu, mana shuni metrni bunu millimetr o'tkazishim kerak. Chunki unga uning uchun 1000 ga ko'paytirishim kerak. Demak 3 ko'paygan 1000 va ko'paygan 30 sekund bo'ldi. Mana shuni hisoblashimiz kerak. Mana bu 3 bilan bu 3 qisqarib ketdi. Hop, mana buni ikkita qavsga ajratib borsak 50 minus 10, 50 plus 10 desak, ayirganimizda 40, qo'shganimizda 60. Demak 40 ko'paygan 60. Taqsim 30 ko'paygan 1000. Hop, mana buni bunga bo'lsak nechaga teng? 2 ga teng-a. Hop, mana buni bu bilan qisqarib ketsa 4 ga 2 8, 8 ni 100 ga bo'lsak 0.08 deyilgan javob kelib chiqadi. Demak 0.08 mm ga teng ekan uning qalinligi. Bu esa D javobda keltirilgan. 4-chi savolimizda jismning x, o, y hop, tekislikda harakatlanmoqda deyilyapti. Quyidagi tenglamalarning qaysi biri uning harakat trayektoriyasi bo'lishi mumkin deyilyapti. E'tibor beringlar. Bu yerda noma'lum x va y tekislik bo'lyapti. Demak, bu yerda t qatnashish kerak emas, v qatnashish kerak emas. Mana shu tenglamada faqatgina x bilan y va mana bu konstant o'zgarmas sonlar va sonlar qatnashishi kerak bo'ladi xolos. Demak, misol uchun A javobda y teng 5x plus 6 bo'lyapti. Bu to'g'ri mana shu narsa. Ya'ni x qatnashyapti, y qatnashyapti, ya'ni funksiya bo'lyapti bu yerda. Demak, mana bunga o'rinli bo'ladi, ya'ni x va y bo'lgan tekisliklarga o'rinli bu. Hop, B javobda qaranglar, t qatnashyapti bu yerda. Mana shu t larni qatnashtirish kerak emas. Bu ham xato bo'ladi. Bu yerda ham t qatnashyapti, bu ham xato bo'ladi. Chunki bu yerda faqatgina x yo'q bo'lmayapti-da. Bu yerda x, y o'q bo'lyapti. Demak, bu yerda mana bu ham bo'lmaydi, bu ham bo'lmaydi. Faqatgina bu yerda A javob to'g'ri javob bo'ladi bu yerda. Mana shu o'rinli bo'ladi u uchun harakat trayektoriyasi. Demak, A javob bo'lar ekan.